Salom, короче, qara, og'ayni. Qalaysan? Peshoq, tuzukmisan? Qara, biz har doim sport o'ynaganmiz, to'g'rimi? Aha. Короче, senga вообще bitta qiyin shart beraman. Har doim yutqizgansan mandan. Har doim ham emas. Yo, gapni eshit, oxirigacha eshit, qara. Men bilan sport o'ynagan vaqtda ko'proq yutqizasan, to'g'rimi? To'g'ri. Ba'zida bo'lishi mumkin, tamom, lekin har doim emas. Xo'p, qara. Aha. Hozir 5 tasan, 5 ta man shart beramiz. Rozimisan? Hozirmi? Ya hozir emas, endi прям ketaveradida. Faqat shartlar жесткий bo'ladi. Umuman ayab o'tirish yo'q. Любой желание. Tug'ilganimga pushaymon qilaman ekan. Ya og'ayni, lekin qara, bitta narsa. Biza baribir o'rtoqmiz. O'rtoqchiligimizga ko'z tegmagan holda, bormi? Aha. O'rtoqchiligimizga ko'z tegmagan holda faqat odamlarni qanaqa aniqlaymiz? Вопрос qo'yamiz. O'zlari tanlashadi. Kim birinchi bo'lib shart berishni, и u yog'i ketma-ketlikda ketadi. Ovoz kimniki ko'p yig'sa, birinchi o'sha shart beradi, keyin qolgani ketaveradi ketma-ketlikda. Shunaqami? Да. Do'stligimizga ko'z tegmasin. Yomon qilaman lekin. Kuning bitdi, Saman.